Xabaringiz bor, Surxondaryo viloyatida kibermadaniyatni oshirish oyligi o'tkazilmoqda. Oylik doirasida Respublika Markaziy banki va Ichki ishlar vazirligining ish rejasiga muvofiq joylarda targ'ibot va tashviqot ishlari o'tkazilmoqda. Navbatdagi lavhamizda ayni mavzu haqida so'z boradi. Yurtdoshlarimiz o'rtasida kibermadaniyat tushunchasini keng targ'ib etish, kundan-kun avj olib borayotgan kiberjinoyat va ularni ayanchli oqibatlaridan xabardor qilish borasidagi tadbirlar faollar hamda aholi o'rtasida uyushqoqlikda o'tkazildi. Tadbir davomida Respublika Markaziy bank mas'ullari bugungi kunda aholi tomonidan bank plastik kartalardan foydalanishda mavjud tartib-qoidalarga rioya qilish, oylik maosh, bolalar nafaqasi va pensiya pullarini kiberfirbgarlar nishonidan asrash borasida o'z tavsiyalari bilan o'rtoqlashdilar. Shu bilan birga yurtdoshlarimiz o'z daromadlarini maqsadli sarflash hamda bu borada uyali telefonlarni xavfsizlik talablariga mos ravishda qo'llash lozimligi tushuntirildi. Bugun Termiz shahrida mana shu o'tkazilayotgan hozir tadbirdan asosiy maqsad 1-iyul oyidan 1-iyuldan 31-iyulga qadar respublika miqyosida kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi tadbiri o'tkazilyapti. Bu tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad bugun fuqarolarimiz tomonidan mana shu kiber jinoyatlarda jabrlanish holatlari ko'p bo'lyapti. Ayniqsa hozir xohlasa-ga umuman korxona tashkilotlarida fuqarolarimiz plastik karta orqali maosh oladi. Maosh olgandan keyin o'sha qo'l telefoniga ulab olganlik holati bo'yicha bugun bilib-bilmasdan Telegram ijtimoiy tarmoq orqali yoki umuman internet orqali shu so'ralganda ular o'zi bilmagan holatda kirib pullarni yechib olish holati bo'lyapti. Shu mana shu oylikni o'tkazishdan asosiy maqsadim o'sha jabrlanuvchi bo'lib qolib ertaga pullarini noma'lum shaxslar tomonidan yechilib ketish holatlarini oldini olish. Men o'ylaymanki, fuqarolarimiz hozir bugun o'tkazilayotgan o'sha seminardan ham o'zlariga tegishli xulosa chiqarildi. Mana buklida tarqatilib, respublikadan kelgan mutaxassislarimiz tomonidan ularga kerakli tushuncha hamda huquqiy tavsiyalar berildi. Targ'ibot tadbiri butun shaharcha fuqarolar yig'ini hududi bo'ylab o'tkazildi. Unda aholi vakillari, keksa nuroniylar, xotin-qizlarga, kiberjinoyatchilar, ularning aldovlariga uchmaslik va hiylalariga nisbatan yurtdoshlarimizda zarur immunitetni shakllantirish kabi ezgu maqsadlarga alohida e'tibor qaratildi. Termiz shahrida joylashgan Nurli kelajak mahallasida bugungi kunda dolzarb masalaga aylanib borayotgan kiber xavfsizlik hamda uning kiber xavfsizlik jinoyatlari va uning oqibatlari to'g'risida seminar bo'lib o'tmoqda. Ushbu seminardan ko'zlangan asosiy maqsad fuqarolarimizni kelgusida kiber jinoyatchilik qurboniga aylanib qolish xavfini kamaytirish va uni oldini olish to'g'risida bir qator keng ko'lamli suhbatlar amalga oshirilmoqda. Kiber jinoyatchilik asosan barcha o'z dunyo bo'yicha fuqarolarni aynan o'sha oylik maosh, ish haqi tushadigan plastik kartalari va daromad manbaidan yashirin ravishda kirib o'zlashtirib ketish va uni yechib olib o'zlashtirish kabi bir qancha jinoyatlar sodir etilmoqda. Asosiy ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunga kelib turli davlat tashkilotlarida mehnat qilayotgan va hattoki bank xodimlari o'rtasida ham kiber jinoyat qurbonlari uchrab turibdi. Ma'lumot o'rinda viloyatda davlat dasturining tegishli bandlarida nazarda tutilgan viloyatda fuqarolarning kiber jinoyatlar qurboniga aylanishining oldini olish hamda kiber jinoyatlarga qarshi kurashda ularda kiber gigiyenani shakllantirish maqsadida joriy yilning 1-iyun sanasidan 30-iyun sanasiga qadar kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi o'tkazilishi belgilangan. Joylarda targ'ibot va tashviqot tadbirlari davom etmoqda.